Assalomu alaykum. Zohirdan kanalining qadrli obunachilari, sog'imsizlar, salomatmisizlar? O'rtoqlar, biz Namangan avtomobil bozoridamiz. 28 aprel haftaning yakshanba kuni Namangan avtomobil bozoridamiz. Namangan Hasanobod boshqa bozoridamiz o'rtoqlar. Nima deydi? Mashinadan bir chekasini tushib ketamiz. Xohlaganlarda mashinasini sotmoqchi bo'lgan insonlarni mashinasini qo'yib ketamiz. Xohlamaganlarni qo'ymaymiz o'rtoqlar. Like bosib qo'yish esdan chiqmasin. Kanalimizda mehmonlar obuna bo'lishni unutmaysizlar do'stlar. Juda ko'pchiliklar obuna bo'lmasdan ko'ryapti ekan videoliklarimizni. Shuning uchun obuna bo'lib qo'yingizlar. Sizlar hech qayerga ketmaydi. Past tomonda podpisatsiya tugmachasi bor yoki obuna bo'lish tugmachasi bor. O'shani bosib qo'ysangiz, sizlar bizga obuna bo'lgan bo'lasizlar va biz chiqarib borayotgan videoroliklarni birinchilardan bo'lib ko'rishga muyassar bo'lasizlar va yaxshi mashinalarni pul arzonroqlarini birinchilardan bo'lib sotib olishga harakat qilib sotib olasizlar o'rtoqlar, sotib olmoqchi bo'lgan insonlar. Reklama xizmatlarimiz bor, reklama xizmatlarimizdan ham bemalol foydalanishlaringiz mumkin. Juda ko'pchiliklar foydalanyapti, shular qatorida sizlar ham foydalaningizlar. Bozorga olib kelib umringizni o'tkazib, vaqtingizni ketkazmasdan bozor o'sha internetda uyingizda turib sotib olishingiz mumkin. Ko'p gapirayotgan bo'lsak albatta uzr do'stlar. Nima deydilar, like bosib qo'yib ko'ringlar o'rtoqlar videoroliklarimizni. Qancha ko'proq insonlar ko'rsa o'shancha biz ham motivatsiya olib bozorga kelib chiroyli videoroliklar qilib berishga harakat qilamiz. Nima deydi, shu boshlaveramizmi? Bir chekasidan qaysi bir mashina o'ng kelsa, to'g'ri kelsa bir chekasini chiqarib ketamiz o'rtoqlar. O'rtoqlar, Nexia 3 real sotilgan narxi ekan. $9000 sotildi, $9000 sotilibdi o'rtoqlar. 2017-da 2017-yil ekan real sotilgan mashina o'rtoqlar, sizlarga real narx o'rtoqlar. Bu ham 7700 dollarga sotilib turgan. Yili necha ekan? 2016 ekan. 2016 ekan, 7700 dollarga sotilibdi Nexia 3. Mana real sotilgan minib ketayotgan mashinalar o'rtoqlar. Xo'p, bozor xudo xohlasa menimcha sal pal qimirlab qoldi. Yo'q. O'rtoqlar, Gentra'ni ko'rsangizlarchi, 2019-yil ishlab chiqarilgan 3-chi pozitsi shekil aka bu. 3-chi pozitsi kraskasi. Toza. Bitta ustasi bilan kelib tekshirib olsa xijolatni joyida bo'lmaydimi? Rextopkas bo'lsa ham qaytarib olaveramiz deyapti. Balonlari yangi balon ekan, chayam ho baloni deb shunaqa deyilyapti. Kraskasini aytib o'tdik o'rtoqlar. Oynalar knopkada, sidina podagreflar bormi-ki buni? Yo'q, 19-lari chiqmagan. Delkasi 20, lekin 19. Necha ming yurdi? 91 ming. 91 ming yurdi. Luklar ishlaydi hamma joyda. Biror nima qo'yildimi bunga? 90 ming faqat benzinda yurdimi? Metan qo'yib qo'yilgan ekan, metan gaz bor ekan, zapaska balonlari даже mana tushmagan ekan. Kraskasi toza deyilyapti. Hamma narsasi bor deyilyapti. Vider ekstraktlar qilinganmi aka? Pulti bor, chexol qo'yilgan. Chexol gaz qo'yilgan. Hop. Polik tashlab qo'yilgan. Lilonim qilinmagan ekan-a oyoqdagi. Poliklari bor ekan. Oldidan ko'rinish holatlari o'rtoqlar, tomondan ko'rinishlari mashina real videoda ko'rgan bilan realni ko'rganda farqi bor o'rtoqlar. Baribir bitta ustangiz bilan kelib ko'rib bemalol tekshirib olishlaringiz mumkin. Motorda xarajati yo'q baribir. Mashina zo'r, qadovoy motor jim. Endi pulini necha pul deymiz aka? 12800 kami. 12800 kami bor. Necha pul puli bor odamga necha oyga variant qilib bera olamiz aka? Faqat naqd pulga. Bank ham bo'lmaydi, faqat naqd pulga. Yetmay qolgan joyiga mol xal sotib yoki birorni pul keladigan joyi bo'lsa, biror oyga qo'yib berasiz. Necha pul puli bor odamga? Biror oyga 5-6 ming puli bo'lsa, biror oyga kelishaveramiz aka. Telefon nomer 93lik kodi bilan 407 90-90 nomerlariga aloqaga chiqib kelishib bemalol sotib olishingiz mumkin. Gentra 3-chi pozitsiya ekan o'rtoqlar. Rahmat aka, bozoringiz bo'lsin, charchamang. Xo'p, Nexia 3 ko'rsatchi 2020 ekan. Kraskalari aka? Kraska toza, buferlarda. Kraskalari buferlarda ham yo'q. Buni ham o'sha yipsga diskka balon qo'yilgan, $500 qo'yilgan. 4ta diskka $500. Baloni bilan 908mi, 907 pulti bor mana qani. Ha, 908 deydimi uni? Xo'p. Bu nechinchi pozitsiya ekan? Navrotlar qilingan. Ikkinchi pozitsiya o'rnalari kinopkada. Necha ming yurdi baka? Top-toza 70 ming yurgan deyilyapti. Ko'riklar zo'ridan tashlab qo'yibdi. Salon holatlar o'rtoqlar. Bu metani bormi aka buni ham? 4-chi pokoleniya yangi metan qo'yilgan ekan. O'zingizning nomingizda?
Dokument general nafar bilan nima bo'lmaydi? Bo'laradi. Bu dokumentga kelishib o'ramiz dedi. Generalni ham, nafar bilan ham bo'laradi. Nuqsoni bo'lsa, qaytarib tashlab ketaveradi. Xo'p, mashinani bu tomondan ko'rinish holatda traskalar toza deyilyapti, hamma joy toza deyilyapti. Ko'rasizlar, ma'qul bo'lsa telefon qilib aloqaga chiqib kelishib sotib olaverasizlar mashinani. Menga misol uchun yoqdi. Sakatskalarni qo'yib qo'yibdi, Cobalt diskalarni. Aka, buni pulini nech pul deymiz? 1300 dan o'tib beraman. 1300 dan o'tib berasiz. 2020 70 ming yurgan mexanika korobka. Rasxodlari yo'q, mana motorlarni keyinli yuvilmagan. Ko'rsatdim aka ularni. Hali bozorga ham tayyorlamasdi motorlarni. O'zimiz minib yurgan. O'zimiz minib yurgan mashina. Akamiz o'zimiz minib yurgan mashina deyapti. 10 ming 300 kami bor. Aka 9.5 9 o'rtasida bitadimi? Naq puli bor odamga bitadi sanashga. 9.5 tepasida bitadi. Telefon nomer 93lik kodi bilan 407 90 90 nomerlariga aloqaga chiqasizlar. Mashina qayerdiki aka? Namangan shahar mashinasi, shaharda mashinasi. Diskalar original qo'yilgan deyapti. Realni ustoz bilan kelib, ko'rib, bemalol tekshirib olishingiz mumkin. Hozir hech qanday xijolatlik joyi yo'q deyapti. Ramadagi bozoringiz bersin, charchamang, omadingiz bersin. Lasettini ko'rsizlarchi o'rtoqlar, Lasettini 2010-yil ishlab chiqarilgan Lasetti 1.8 mi 1.6 mi aka bu? 1.6. Nechi yilini 2010 dedik. Nechinchi pozitsiyasi bu? 2-chi pozitsiya bu sakatsga qo'yilganmi? Ha. Ularniki bunaqa sakatsga chiqmaganda, ha? Oynalar kinopka 2-chi pozitsiya deyilyapti. Lelon qilingan ekan, polik bor. Hop, metan bor aka? Yo'q. Ya? Mirzi. Metansiz mashinami bu? Nahotki. Kraskalar qanaqa aka buni? Toza. Ustasi bilan kelib, ko'rib, tekshirib olsa, hijolatdagi bo'lmaydi. Hijolatdagi joyda bo'lmaydi deyapti. Bemalol tekshirib olaveradi deyapti. Mana kapotni qarang, o'rtoqlar. Nega bo'lmasa, metan bo'lmasa, ye? Bor ekanmi? Propan gazmasi, ha? A, gazu, propan deb qo'ymang. Hayron 2010 yildan beri bu nahotki gaz nimaligini bilmasa bu mashina deb men hayron. Xo'p, propan bor ekan, o'rtoqlar, tagida ekan, zapaska balonni o'rnida balonlar yangi mashina ekan. Xo'p, chexol qilinmagan ekan aka buni, ha? Zavodskiy. Oyoq tagidagi o'rni polik tashlab qo'yilgan, bitta chexolchani kiydirib olsalaringiz, maza qilib, orqasiga tayinovkachalar tortib qo'yibdi. Xo'p, bu tomondan ko'rinishi, aka kapotni 1.6 motor dedik-ku. Konditsioner bor? Konditsioner bor. Konditsioneri bor, rullar. Beslar ishlaydi aka, hammasi bilan xolos. Mashinani nima xarajati bor aka, xadovoylari? Xadovoylari hammasi joyida. Hamma joyi joyidami? Xadovoylari joyida. Olib turib, xarajat qilmasdan minaveradimi? Minaveradi. Xarajat qilmasdan minaveradi deyilyapti. Pulini nech pul deymiz? Yaqinroq qilib aytaverak. 8200 ga beriladi. 8200 oxiri beriladigan narxi, 8200 dollar oxiri beriladigan deyapti. Yurgani halolib olkim aka, nech ming yurdi bu? 130 ming halolib olkim, yani unaqa qaytarilgan nima holatlar yo'q-ku? Bemalol tekshirib olishingiz mumkin ekan. Pulini aytdik, telefon nomer 90-lik kod bilan 158 nomerlarga aloqaga chiqsangiz, mana shu Lasettini 8200 ga taqalganini berib yuboraman deyapti. Yana qiziq bo'lsa, mojibit naq puli kelgan bilan kelishib ketamiz, chep-chep o'tib beramiz, ha? Naq bitadi sanaydigan puli bilan kelsangiz o'rtoqlar, kelishtirib beramiz deyapti. Rahmat aka, bozoringiz bersin, charchamang. Xo'p, o'rtoqlar, mana bozor. Mana shu bozor. Ko'rsatib boryapman qo'limdan kelgancha. Xohlaganlarini, to'g'risi bilmadim, ko'pchilik internetda sotishni xohlamaydimi yoki internetni ta'mini bilmaydimi hali. Ko'pchilik cho'chiydi, ba'zilar telefon qilib to'g'ri, endi har xil odamlar bor. Bemahalla telefon qilyapti ekan ko'pchilik. O'sha bemahalla telefon qilgani uchun ko'pchilik yo'q aka, qo'ymaymiz deb shunaqa deyapti. Bemahalla telefon qilmasalaringiz o'rtoqlar, bir chekasidan hammasini chiqarib beraman. Faqat o'z vaqtida, ertamatdan soat 8 dan kechki 8 gacha telefon qilsalaringiz, qo'yib berishga harakat qilaman. Kim xohlasa, xohlamaganlarigini qo'ymaymiz, majbur emas bozor. Shunaqa o'rtoqlar. Yana bitta Lasettini ko'rsizlarchi, 1.8 manga 1.6 ekan, ha? 1.6 motor. Nechinchi pozitsiyasi aka bu? 3-chi pozitsiya avtomat. 3 avtomat. Kraskalar qanaqa aka? Kraska to'liq kirlovda, mana yo'q. Orqa kirlovda, hop, ozgina kraskasi bor deyapti. Avtomat korobka, ko'ryapsizlar. Oynalari kinopka, C
سیدنه آیاکت الیلیون سیدنه چه خورکی در کویب آیاکت اینگی یه ورق نگه کورک لرده کویب کویب میرم چه کابوت آچه کن نمادیده کراس لر معقول باشه یک لرگه تلفن گلاب علاقه یه چکب کلش بیم رو سطوح لرده میکن آیاکت اینگیده لیلیون لرده بار زپس که بالون لرده باره کن منگه پولو لاتش لپ کویب تماش نگه کراس کسی اش ارکاس ل آزمونه بار دیابد کویان جایی ده یوغ دیاب من ارکا تو من ارکا کورنیش لرم تو خورش کنوب که هاینلر اگه موتور دنیم خرجت با خدا خرجت یا موتور دن خدا ویلر داده چه زور خدا ویلریم خدا خلاصه زور پولو نیش بول دیاب بزنن 8800 دن چوبی راست کمی بار 8800 دن چوبی رامز دیابد اگه بونه گیتیارم میت اطرافت بیتادم یا تیپار آدم 8000 تیپاس دیگه پس همون نیچ میلیون بود 172 میلیون 172 میلیون حلال یورگانه حلال یورگان دیابد تکشتر آور ولاسلا دیابد کلم دنکی گنچ آرزو را بولادم دی سوراب کتی هم آورد دلار رسما علامه دیگه انسانlar تلفن خسالاریس کلیشتر فوت ولش لازم میکنن واریانت بار میکی یا من چند چادر مدت کت میکنن جایی که نکته یارم واقعی نرگیره برای بریارم واقعا نرمی رو کلیشتر بلور آدیابد لیکن واریانت که بیرون مسکین 8000 تیپا دبیت آدیابد 8000 تیپا دبیت آرگان تلفن نمیریس 93 93لیک کد بله 494 78 77 نمره‌لرگه علاقه گه چکب کلیشی بیم را سطح ولش لازم کن آهات بازار دیدیم چرچمی سردمه بو میام میام بو میام چه کامرا یورگان میام که پرداخت کنیم 5200 یورگان 5200 کیلومتر یورگان می 5200 کیلومتر یورگان دیاب بو ریال نه اوزن حالا علامه که کراسکلاره این د تاب تازه بوده گرای بر برا خب پوزدارچه مش نه خیلی کتیت نه کت مات نه خب آرد آلا زنگ یکن بیشمی خنچه نیزند یادت من سیگنال آیاکتای لیلونو کلمه یه نگین حالا شو بچه ترپ خب مش نه میدم چه زور اگه کپاتون شونه شو آرینچی کوری میکشی Menimcha metan petan ham qo'yilmagan-ku. Ehe, mana. Eng qizig'i. Chizig'i bilan turibdi. 6404 nomeri bilan turibdi. Gaz qo'yilmagan ekan hali. Gaz ham qo'yilmagan ekan-da bunga hali. Yurgani haloli o'ziniki, radno yo. 5294 km yurgan ekan mashina. Sen berish kerakmi? Qo'yil qolish kerakmi? Aka buni puli nech pul ekan buni? 10.5 ming kami bormi? Voy, bu 10.5 ming dollar ekan o'rtoqlar. Realni o'zini holati deb shunaqa deyapti. Birontasi savdo qildimi? Birontasi qiziqqan jazmani bo'ldimi? Savdo qilmadi. Qiziqyapti, lekin savdo qilgan yo'q. Endi xudo xolasa bozor bo'lsa sotilib ketadi degan umiddamiz. Telefon nomer qoldiramizmi tog'a? Ayting. 93lik kodi bilan 400 95 59 nomerlarga aloqaga chiqsalaringiz kelishib mana shu Nexia 1 ni sotib olishingiz mumkin. Yili nechchi buni? 2008. Oxirgi biligiz ekanda, ha? 2008da 5000 ko'rsatdim. Trambler o'rtoqlar. Shunchaki ham berish kerak xolos. Rahmat, bozorni bersin charchamang. Xo'p, o'rtoqlar, mana bozorni ko'ryapsizmi? Nexialarning ana shunaqa udarlari ham chiqib qolar ekan bozorda. Nexia bozoriga hali o'tganimiz yo'q, o'shaning uchun bemalol ko'rib olishingiz mumkin. Like bosib qo'yish esdan chiqmasin. Shu bilan videorolikimizni yakunlayveramiz. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. To'g'ri, kim qanaqa mashina so'ragan bo'lsa, ko'rsatib berdim. Qo'limdan kelganicha. O'shaning uchun like bosib, kanalda mehmonlar obuna bo'lmasdan ko'rmanglar. To'g'ri, obuna bo'lib qo'yib ko'ringizlar. Xudo xolasa obunachimiz ko'paysa, qancha kanalimiz rivojlansa biz motivatsiya olib uni qiziqib yana kelib ko'p-ko'p videorolik chiqarib berishga harakat qilamiz. Keyingi videoroliklarimizda ko'rishguncha omon bo'lasizlar.